aytishlaricha bir odam 25 yoshli o'g'li bilan poyezdda kelar ekan. Deraza oldida o'tirib kelayotgan yigitning yuzidagi hayajoni sezilib turar edi. U qo'lini derazadan chiqarib, shamolning qanday kelayotganini his etardi. Va "Dadajon, hamma daraxtlar orqamizdan yugurib kelyapti" dedi. Qariya o'g'lining quvonishini ko'rib jilmaydi. Ularning yonlarida o'tirgan er va xotin ota bilan o'g'il o'rtasidagi suhbatni eshitib, biroz bo'lsa-da hayratga tushdilar. Nahotki 25 yoshga kirgan yigit yosh boladek bo'lsa. Banogoh yigit yana qichqirib, "Dadajon, dadajon, ko'chadagi hayvonlarni qarang, bulutlar ham poyezd bilan birga ketyapti" dedi. Er va xotin yigitning gaplaridan yana hayratlanishdi. Birdan yomg'ir yog'a boshladi. Yomg'ir tomchilari yigitning qo'liga tushib, yigitning yuzlari quvonchdan porlab ketdi va yana bir bor qichqirib, "Dadajon, dadajon, qarang, yomg'irlar yog'ib, qo'limga ham tegdi" dedi. Bu holat er va xotinning sabrini tugatdi va ular qariyaga qarab, "Nega doktorning oldiga borib farzandingizni davolatmaysiz?" deyishdi. Ularning gaplarini eshitgan qariya, "Biz kasalxonadan kelyapmiz. Bu o'g'lim hayotida birinchi marta ko'z ochilib, dunyoni ko'rmoqda" deya javob berdi.